Assalomu alaykum aziz do'stlarimizni. 10 million so'mga Cobalt avtomobiliga qanaqa navrotlarni qilsa bo'ladi deb so'ragan mijozlarimiz uchun mana shu videoni jo'natib qo'yasizlar. Xo'p, 10 millionga qilib bergan ishlarimiz. Multirul qilib berildi. O'zim zavodskoy rulni Cobalt'da. Cruise controllari ishlaydi. Bamga signallangan, o'rtada airbag signal ishlaydi. Bu yoq multimediyasi ulab ishlatilgan. Tez bo'lsa tez, radnoy bo'lsa radnoy telefon, pioneer bo'lsa hammasi ulab ishlatib beramiz. Patsvetkalari berizoy rangda qilib berganmiz. Hamda Malibu uzubi bor o'rnatib qo'yganmiz. Polniy komplektatsiya. Beshprovodli zaryadka bor, elektron uchun tormoz bor, PRM yozuvi yuradi. Hamda berizoy rangda shu salonga mos qilingan, chetlari black piano, o'rtasi diamond. Xo'p, premier check, skromniy turadi. Mana PRM yozuvlari yuradi, teptroniklari ishlaydi. Bariga perikruitel i USB Type-C li ikkitali zaryadka ham qo'yib qo'yganmiz. Mazza qilib zaryadkani ishlatib ketsalar bo'ladi. Kojinning zaryadkasi bor. Xo'p, test monitor CC3 10 dyumli, pameti 6128 GB hamda 2K razreshenali ekran tinig'idan o'rnatib berganmiz. Eng flow versiyasi deysa ham, shu eng qimmati desa ham bo'ladi, mana shuni o'rnatib ishlatib qo'yganmiz. Mana zadniy kameralari, zadniy urgan sotdilashadi, rulni burganimizda buriladi. Hammasi joy-joyi o'rnida ishlaydi inshaalloh. Buni o'rnatganmiz, barri rulni i Leno video registrator o'rnatib qo'yganmiz zadniy kameralari bilan. Oynani chetiga nikkellab, vetravikda shunga o'xshagan mayda ishlar ham bo'ldi. Umumiy hisobda hammasi 10 million so'mga bitirib berganmiz. Maktubingizni yozib olishmaylar, bizni kuzatishda davom etinglar. Qiziq bo'lsa shunaqa navratlar bemalol kelaverasizlar.